Bismillahirrahmanirrahim. 9. ders Enva'ul Binai. Mabni kalimalarning, ya'ni so'zlarning navlari. Ya'ni oxiridagi harakat o'zgarmaydigan kalimalar bor-ku, bor-ku. Ana shuning turlari, navlari degan mavzu. Yuqorida 8-chi dars o'tdik-ku, oxir o'zgarmaydigan kalimani mabni deymiz, oxir o'zgaradigan esa mu'rob deymiz. Bu yerda ana shu mabni kalima haqida so'z yuritiladi. فالذي لا يتغير آخره إما أن يكون ملازما للسكون كلام آخر أزغر ما ديگن كلمة كيل سيدي أتلر يا أو سكون لازم تتوچي بولادا خود لم كاب من مبنين نظر ده تتوچي أتلر مبنين ترلر ديب موضوع أتلدك من أي تلد تيب ده أنا شو مبنين ترلر ده دو أتلر سكون مبني بوغن كلمة بار دي أتلر avval dommati yoki haysuga o'xshab deyaptilar. Zammaga mamni bo'lgani, qotib qolgani bor. Avval fathati yoki fathani lozim tutuvchisi bor. Ayni nin tepasidagi a. Avval kasrati ka bismillah. Mana Allohning nomi bilan b bor-ku, b harf. Mana bu kasra, kasrga mamni qotib qolgan. Shuni aytayaptilar. Ana oxiri o'zgarmaydigan kalimaga kelsak deyaptilar. U sukun bo'lishi mumkin, ya'ni sukunga qotib qolgan bo'lishi mumkin, yoki zammaga, yoki fathaga, yoki kasraga. Tushunarli? U arab tilida ad-dommatu deb nomlanadi. A arab tilida al-fathatu, i arab tilida al-kasratu, mana bu dumaloq belgi bor-ku, as-sukun, sukun deb nomlanadi. Buni tarkib qilishda ko'p qo'llaniladi. Yodlab olamiz buni. U deyilsa, demak, az-zommatu, ad-dommatu deyilsa, xayolingizga u kelsin. Al-fathu, al-fathatu deyilsa, xayolingizga a kelsin. Al-kasratu deyilsa, xayolingizga daru i kelsin. As-sukunu deyilsa, mana bu dumaloq belgi, to'xtash belgisi shu kelsin. Tushunarli bo'ldi? Buni yana tushuntiriladi pastda. Wal-mudaru fi ta'yini zalika ala naqli sahih. Bunday deb tayin qilishlik, tayin qilib yuritishlik ishonchli naqlga ko'ra deyaptilar. Ya'ni lamni yuqorida sukun dedim, haysuni zammaga mabni dedim. Ya'ni lamni yuqorida sukunga mabni, haysuni zammaga, aynan fathaga, bni kasraga mabni deyishim deyaptilar. Ishonchli naqlga ko'ra deyaptilar. Buni yana tushuntiradi. Alimta annal kalimati 'inda tarakkubiha imma an yulazima akhiruha halatan wahidatan wa imma an yataghayyara bi taghayyuri tarakkubi. Tarokibi. Bildingki, albatta kalimalar tarkib topayotgan paytda, ya'ni jumlaning ichida ishtirok etayotgan paytda yoki uning oxiri yo uning oxiri, ya'ni o'sha kalimaning oxiri bir holatda bo'ladi. Bir holatni lozim tutishi bor yoki deyotilar tarkiblar o'zgarishi bilan o'zgarishi bor demoqchilar. Xo'p. Oldingi darsda 8-chi darsda o'tdik, ha? Oxir o'zgarmaydigan kalimani mabdi deymiz. Oxir o'zgaradigan kalimani esa mu'rob deymiz. To'g'rimi? Shunday dars o'tdik. Shuni nazarda tutyaptilar. Bilding deyaptilar. Kalima oxir o'zgarish yoki o'zgarmasligi jihatidan ikkiga bo'linadi. Mabni yoki mu'robga. Shuni aytyaptilar bu yerda. Wa'lam annal ahwal allati tulazimuha awakhirul kalimati la tatajawazu arba'an. As-sukunu wad-dammu wal-fathu wal-kasru. Endi bilginki, albatta kalimalarning oxiri lozim topadigan holatlar to'rttadan nariga o'tmaydi. Birinchisi sukun, ikkinchisi zamma, uchinchisi fatha, to'rtinchisi kasra. Biz 8-chi darsda o'tdik, to'g'rimi? Aynan. Keyin ma'n o'tdik. Ayna nima? Nimaga mabni edi? Fathaga mabni edi. Tushunarli, u bittasi. Ani endi yana shunaqa so'zlar keladiki, deyaptilar. U sukunga mabni bo'lishi mumkin, yoki zammaga mabni bo'lishi mumkin, yoki kasraga mabni bo'lishi mumkin, deyaptilar. Xo'p, fa kullu kalimatin yulazimu akhiraha as-sukunu yuqalu innaha mabniyatun ala as-sukun, mislu lam wa lan wa min wa an wa fi. Oxirini sukun lozim tutgan har bir kalimani sukunga mabni deb ataladi. Ya'ni bir kalima keldi, so'z keldi, u ismmi, fe'lmi, harfmi va uni oxirini qarasak sukun. Shunda biz nima deymiz? Mabniyatun ala sukun yoki mabniyun ala sukun. Bu yerda tarkib qilishni o'rgatyaptilar.
sekin sekin o'rgatyaptilar. Kelajakda tarkib qilsak, masalan, lam keldi mana. O'tgan zamonni inkor qiluvchi harf. Lam harfu jazmin mabniyun ala sukun deymiz. Sukunga mabni deymiz. Tushunarli? Valan hozirgi kelajak zamonni. Kelajak zamon nafisini ta'kidlash uchun keladi. Lan hargiz va min dan va an bu ham dan haqida va fi da ichida degan. Tushunarli? Mana bu yerda aytayaptilarki, bitta kalima keldi, uning oxiri sukunni lozim tutsa, ya'ni sukun bo'lsa, ya'ni bir jumlani boshida keladimi, yana ikkinchi jumlani o'rtasida keladimi, uning yoki boshqa yana bitta jumlani oxirida keladimi, qarasangiz sukun bo'lib turibdi. Uchta jumlada ham sukun bo'lib turibdi. Shunda siz mabniyatun ala sukun, sukunga mabni deysiz. Mana tarkib qilayotganda mana min kelsa, min harfu jarin mabniyun ala sukun deymiz. Tushunali? Ana endi va kullu kalimatin yulazimu akhiraha ad-dammatu yuqalu innaha mabniyatun ala ad-dammi. Innaha da tashdid bo'ladi. Har bir kalimaki deyaptilar. Uning oxirini zamma lozim tutsa, uni nima deymiz? Mabniyatun ala ad-dam. Zammaga qotib qolgan deymiz. Tushunali? Yana ham tushunali sodda qilib aytsak, zammaga qotib qolgan bo'ldi, o'zgarmaydi. Nima bo'lgan holatda ham o'zgarmaydi. U jumlani boshida keladimi, o'rtasida keladimi, oxirida keladimi, zammaga qotib qolgan deymiz. Arab tilida buni mabniyatun ala dommi yoki mabniyun ala dommi, mislu haysu va nahnu va munzu. Haysu shu o'rinda, chunki va nahnu va biz va munzu dan beri degan. Mana. Yuqorida mana m sukun bo'ldi. Shuni mabniyun ala sukun deymiz arab tilida. Bu yerda zamma. U bo'lib keldi. Mabniyatun ala dommi deymiz yoki mabniyun ala dommi. Ten optashasdan optasha mabniyun desak ham bo'ladi. Xo'p, va kullu kalimatin yulazimu akhiraha al-fathatu yuqalu innaha mabniyatun ala al-fathi. Ani endi har bir kalimaki deyotdilar. Uning oxirini fatha lozim tutsa, uni nima deymiz? Fathaga mabni. Fathaga qotib qolgan deymiz. Mislu ayna. Ayna qayerda? Buni o'tdik, ha? O'tgan darsda. Va layta. Koshki degani. Va summa so'ngra. Mana. So'z keldi. Ya'ni buni ismi, ism keldi mana. Qarasak, oxiri fatha. Nima deymiz arab tilida? Mabniyatun alal fatha deymiz. Tarkib qilishni o'rgatyaptilar. Esimizda qolsin. Mana bu yerda zamma keldi, ya'ni u keldi. Mabniyatun alal dommi dedik. Lamda sukun keldi, mabniyatun ala sukun dedik. Xo'p. Va kullu kalimatin yulazimu bu yerda akhiraha bor. Akhiraha al kasratu yuqalu innaha mabniyatun. Mana bu yer harakatlar ketib qolyapti. Mabniyatun ala al kasri kal ba'i wal lami fi qawlika at taqaddumu bil ijtihadi. Bil ijtihadi va li kulli mujtahidin nasibun. Har bir kalima kelyaptilar, uning oxirini kasra lozim tutsa, uni nima deymiz? Mabniyatun ala al-kasr. Kasraga qotib qolgan deymiz. Kalba'i mana b'ga yoki so'zingdagi lomga o'xshash. At-taqaddumu peshqadamlik, tirishqoqlik bilandir. Mana qaraylik, b kelyapti. Mana bu b'ni mana bu yerga olib kelib qo'ysam ham yoki mana bu yerga olib kelib qo'ysam ham doim i bo'lib turadi. Shunda biz nima deymiz? Mabniyatun ala al-kasr. At-taqaddumu mubtada'un deymiz. Bi harfu jarrin mabniyun ala al-kasr. Bi jar qiluvchi harf kasraga mabni, ya'ni tarkib qilayotganimizda shunday deymiz. Mabniyatun ala al-kasr va li kulli mujtahidin nasibun. Har bir tirishqoqning, ya'ni har bir tirishqoq uchun, tirishuvchi inson uchun nasibun nasibasi bor. Mana li bu yerda nima bo'layapti? Kasraga mabni, kasraga qotib qolgan. Nima deymiz? Li harfu jarrin mabniyun ala al-kasr deymiz. Mabniyun ala al-kasri. Nega? Chunki kasraga iga qotib qolgan. Xo'p, sekin tarkiblab ketaveramiz. Li harfu jarrin kulli ismun majrurun va huwa mudafun mujtahidin mudafun ilayhi. Nasibun mubtada'un mu'akhkharun. Inshaalloh tarkib qilishni ham o'rganamiz. ولا يعرف بقاعدة كون الكلمة مبنية على سكون أو ضم أو فتح أو كسر بل المدار في ذلك على النقل من الكتب الصحيحة و أو فاه العارفين
Ana endi kalimaning sukunga yoki zammaga yoki fathaga yoki kasraga mabni bo'lishi, ya'ni qotib qolishi qoida bilan bilinmaydi. Ya'ni buning ma'lum qoidasi yo'q deyaptilar. Yuqorida jami muzakkar solim, jami muannas solim, keyin jami mukassar o'tdik qoidalarini, to'g'rimi? U yerda o'zini qoidasi bor edi. Muzakkar, muannaslarni o'tdik, uni ma'lum qoidasi bor edi. Bunda uni unday qoida yo'q. Tushunarli? Shuni aytmoqchilar. Balil mudoru fi zalika. Ya'ni bunday yuritishlik deyaptilar. Ishonchli kitoblarda kelgan naqlga ko'ra yoki arifina oriflarning so'ziga ko'ra bo'ladi. Ya'ni arab tilini yaxshi biluvchilarning so'ziga, og'zidan chiqayotgan gapiga yoki yozgan kitoblariga qarab biz uni kasriga yoki sukunga yoki zammiga yoki fathaga mabni deya olamiz deyaptilar. Ishonchli kitoblarni qaraymiz. Qarasak, u yerda bir kalima keldi. Mabniyun, ya'ni bino, ya'ni qotib qolgan. Qarasak, zammiga qotib qolgan yoki kasriga qotib qolgan yoki fathaga yoki sukunga. Biz bo'ldi, taslim bo'lamiz. Demak, shu yerda keldimi? Mana shuni olamiz deymiz. Shuni aytmoqchilar. Mana fa iza qala laka qailun, agar senga bir aytuvchi aytsaki, ya'ni bir odam kelib yoningizga savol bersa. Bimaza, mana bu yerda alif bo'lish kerak. Bimaza arafta anna binaa lam ala sukun wa haythu ala dhommi wa ayna ala al-fathi wal ba'i ala al-kasr. Walima la yajuzu an yakuna binaa lam ala dhommi masalan, deyaptilar. Ana endi bitta odam sizga kelib savol bersa, sen lamning, mana bu lam harfini sukunga mabni bo'lganligini qayerdan bilding deb so'rasa va haysuni zammaga mabni, aynan fathaga, bani esa kasraga mabni ekanligini qayerdan bilding? Qayerdan bilyapsan? Nega buni bunday deyapsan deb bir odam sizdan so'rasa, deb odam so'rasa, va yana aytsaki, "Olima la yajuzu", nega mana shu lamni bino bo'lishligi zammaga masalan joiz bo'lmaydi? Ya'ni sen nega buni sukunga mabni deyapsan? Masalan, buni mana bunday qilib tepasiga zammani qo'yib qo'ysam-da zammaga mabni desak bo'ladimi, bo'lmaydimi deb so'rasa deyaptilar. Siz aytasiz mana. Fala yumkinuka fil javob illa an taqula. Senga esa javob berishlikda shunday deyishing mumkin bo'ladi. Ya'ni siz shunday javob berishingiz kerak ana shu odamga. Inna ma'rifata zalika la takun bi qawa'ida tuta'allamu. Albatta, bu narsani bilishlik u o'rganiladigan bir ma'lum bir qoida bilan bo'lmaydi. Ya'ni buning qoidasi yo'q. Qoidasi bo'lsakgina biz bilib olsak, ma'lum bitta qoidasi yo'q deys. Va innama takunu bis-sama'i, balki buni eshitishlik bilan bo'ladi. Nima bilan? Qayerdan eshitishlik bilan bo'ladi? Walam asma' kalimata lam fi tarkibin min tarakibil kalamil arabiyyi sahihi illa wa hiya sakinatun. Ishonchli arablarning kalimalarining tarkiblaridan biron bir tarkibda lam kalimasini faqatgina sokin holatda, sokin bo'lganda eshitganman deys. Ya'ni kitoblarga qaradim. Qarasam aytas. Qarasam lam sukun bilan kelgan ekan. Bo'ldi, shunga taslim bo'ldim deys. Ka qawli shoir, mana shoirning so'ziga kabi. Mana ko'p nahu kitoblarda shoirlarning so'zi keltiriladi. Mana bu yerda ham keltiriladi. Lam akhun ahdan va lam ukhlib wa'uda. Mana shoirni so'zini mana hujjat qilib keltiras. Lam akhun, men ahdga xiyonat qilmadim va va'dalarimga teskari ish qilmadim. Lam mana qaraylik, sukun bilan kelyapti. Savol beruvchiga aytasiz, mana shoirni so'zi lam bilan ketdi. Men tepasi sukun ekan. Bo'ldi, men shunga taslimman deysiz. Tushunali? Mana men hammamiz biladigan yana qo'shimcha qildim. Oyat bor-ku, Ixlos surasi. Lam yalid va lam yulad. A'uzu billahi shaytonir rojim. Lam yalid va lam yulad. Mana bu yerda qanday kelyapti? Men sukun bo'lib kelyapti. To'g'rimi? Tug'magan va tug'ilmagan. Bu yerda ham mana sukunga mabni, mabniyatun ala sukun deymiz. Mana hadisdan ham keltirdi. Man lam yarham saghirana va ya'rif haqqo kabirana falaysa minna. Kichigimizga rahm qilmagan va kattamizning haqqini bilmagan bizdan emas. Falaysa minna, bizdan emas deyaptilar. Mana bu yerda qaraylik, lam sukunga mabni,
Bo'ldi, siz aytasiz. Qur'onda, hadisda mana kelib turibdi sukunga mabni bo'lib. Mana bu yerda mana shoirning so'zida ham kelib turibdi. Bo'ldi. Javob shu sizdan so'rovchi insonga. Buni men zamma qila olmayman. Nega? Mana bu yerda sukun turibdi. Bu yerda sukun turibdi. Bunday sukun turibdi. Menga joiz bo'lmaydi deysiz. Mana li vali ma la yajuzu an yakuna bina ulam ala dommi masalan deganda, masalan lamni zammaga mamni deyishlik nega joiz bo'lmaydi deganda darrov javob tayyor. Mana bunday dalillarni keltirasiz, bo'ldi. Yana bir arab podshohlaridan bir podshohni gapini misol qilib keltirdim. Laulam akun malikan lakuntu mualliman. Mana bu yerda ham lam sukunga mabni bo'lib kelyapti. Agar podshoh bo'lmaganimda lakuntu mualliman, ustoz bo'lar edim degan ekan. Xo'p, fa bizalika tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Fa bizalika alimta anna binaaha ala sukuni la ala dommi va la ala g'oyrihi min al harakati. Mana shu yerdan bildingki, deyaptilar. Ya'ni mana bu shoirning so'zidan bildingki, ani endi biz umumiy qilib aytamiz, mana bu oyatdan, hadisdan va mana arab podshohlaridan bir podshohning so'zidan va mana bu yerdagi she'rdan siz bilyapsizki, nimani binaaha ushbu kalimaning mabni bo'lishi, ya'ni mabni sukunga mabni bo'lib qotib qolishi ala sukun sukungadir. U zammaga ham emas yoki boshqa harakatga ham emas. Ya'ni boshqa fatha, kasraga ham emas, u sukunga mabni ekanligini bilding. Va lizalika la antiqu biha illa sakinatan. Mana shuning uchun, ya'ni Qur'onda, hadisda va shoirning she'rida va arablarning mana so'zlarida kelgani uchun deyaptilar. Men buni sokin qilib ishlataman. Sokin qilib aytaman. Va hakaza aghlabul kalimati al-mabniyyati la sabila li ma'rifati ma tubna alayhi illa an-naql as-sahih. Shuningdek deyaptilar. Mabni kalimalarning ko'pini unga bino bo'lishligini bilishlikning yo'li yo'q. Ya'ni xo'p, mabni shuningdek, ya'ni hakaza shuningdek, shunday mabni kalimalarning ko'pini deyaptilar. Unga, ya'ni u zammagami, fathagami, kasragami mabni bo'lganligini yo'lini bilishni deyaptilar. Bitta yo'li bor. Nima? Illa naqlu sahih. Faqatgina ishonchli naqlga ko'ra. Qoidasi yo'q deyaptilar. Xo'p, ala annahu la su'ubata alayna fi ma'rifati zalika. Demak, shuning uchun deyaptilar, bizlarga buni bilishlik, fi ma'rifati zalik, buni bilishlikda qiyinchilik yo'q. Li anna al-kalimatil mabniyati mabniyata bo'ladi. Bin nisbati lil mu'arabati qalilatun jiddan. Chunki mabni kalimalar mu'rab kalimalarga nisbatan juda ham ozdir. Tushunarli? Mabni kalimalar ko'p. Kam demoqchilar, mu'rab kalimalar esa ko'p. Shuning uchun biz bilib olamiz. Yana qaytaraman, mabni kalimalar mu'rab kalimalarga nisbatan juda ozdir. Va nutqun nasi biha sahihun fil g'olibi. Insonlarning mana shu mabni kalimalarni aytishi, so'zlashi ko'pincha to'g'ridir. Nega? Likauni akhiriha laysa urdatan lit-taghayyuri. Uning oxiri o'zgarishlikka duchor bo'lishi, ya'ni uning oxiri o'zgarishlikka duchor bo'lmaydi. Duchor bo'lmagani uchun ko'pincha to'g'ridir. Ya'ni uning oxiri o'zgarmaydi, deyaptilar. Va ma'a hadza sanazkuru ashharaha. Shuningdek, ya'ni shu bilan birga deyaptilar. Bu yerda yana fil isti'mali degan kalima bo'lish kerak. Bu yerda yozilmapti. Fil isti'mali. Shu bilan birga iste'molda eng mashhurlarini tezi zikr qilib o'tamiz. Ya'ni keyingi 10-chi darsda inshaalloh aytib o'tamiz demoqchilar. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Xo'p, mana buni yana bir bor aytdik. Insonlarni mabni so'zlarni so'zlashligi ko'pincha to'g'ridir. Nima uchun? Chunki uning oxiri
o'zgarishlikka duchor bo'lmaydi. Uning oxiri o'zgarishlikka duchor bo'lmagani uchun ko'pincha to'g'ridir. Ya'ni bizlar lamni sukunga, haysuni zammaga, aynan fathaga mabni deyishligimiz vaqtida ko'pincha to'g'ri bo'ladi, chunki uning oxiri o'zgarishlikka duchor bo'lmaydi. Tamrinun mashq. Mal ahvalu allati takunu alayhi awa khirul kalimatil mabniyati. Mabni kalimalarining oxiri unga bo'ladigan holatlar nimadir? Ya'ni mabni kalimalarining oxiri qanday holatda bo'ladi? Holat qaysi demoqchilar? U zamma bo'lishi mumkinmi, fathami, kasrami, sukun bo'lishi mumkinmi? Topib ko'rasiz. Men sizga yordam berib yubordim. Atatawa radu jami'u hadhihi al-ahwali ala kulli kalimatin min al-kalimat al-mabniyati am kullu kalimatin tulazimu halatan makhsusatan. Makhsusatan. Ushbu holatlarning barchasi mabni kalimalarning har bir kalimaning ustiga kelaveradimi yoki har bir kalimani o'zini xos, o'ziga xos bo'lgan holatini lozim tutadimi? O'ziga xos bo'lgan holati bormi demoqchilar. Ya'ni masalan zammaga mabni desangiz, bu masalan lam sukunga mabni, to'g'rimi? Bu hamma kalimaga bo'laveradimi deyaptilar. Yoki har bitta kalimani o'zini nimaga mabni bo'lganligi bormi? Shuni so'rayaptilar. Hal tujadu qawa'idu tu'arrifuna halata akhiri kulli kalimatin min al-mabniyati. Mabni so'zlarning har bir kalimaning oxirgi holatini bizga bildiradigan ma'lum bitta qoidasi bormi? Demoqchilar. Tushunarlimi? Mabni so'zlardan har bir so'zni oxirini holatini bizga bildiradigan ma'lum bitta qoidasi bormi? Nima deysiz? Albatta yo'q, buni o'tdik-ku. Shoirning she'rini keltirdik, oyatdan, dalildan keltirdik. Buning ma'lum bitta qoidasi yo'q. Buni faqat nima qilamiz? Al-Nahl as-Sahih ishonchli kitoblarga va arab tilini yaxshi bilguvchilarning og'izlaridan eshitgan, yozib qoldirgan narsalariga qarab biz buni sukunga mabni deymiz, buni fathaga yoki kasraga mabni deb aytaveramiz. Allohu a'lamu bis-savob.